Ustoz, oila qurganimga 12 yil bo'ldi. Ayolim bilan ko'p janjallashamiz. Men janjallashganimizda ayolimni haydamayman. Aksincha uydan chiqma desam ham, mening uyda yo'qligimdan foydalanib ota uyiga ketib qoladi. Hozirda 4 farzandimiz bor. Men farzandlarim jonimdan ortiq ko'raman. Ajrashishni xohlamayman, lekin ayolimning itoatsizligi sabab asabiylashib ko'p urushib beraman. 3 oy oldin ham arazlab ketib qolgandi. Yalinib kechirim so'rab uyga olib kelgandim. O'shanda endi urushmayman, senga qattiq gapirmayman. Agar yana urushsam, mendan beruxsat bolalarni olib uyingga ketaverasan degandim. Bir haftacha oldin yana qattiq janjallashdik. Ishga ketganimdan so'ng yana ketib qolibdi. Har safar ishga ketayotib ayolimga uydan chiqma, qochib ketma. Men rozi emasman deb qattiq tayinlayman. Eridan beruxsat uydan chiqqan ayol haqidagi hadislarni eslataman. Ustoz, iltimos maslahat bering. 3 oy oldin bergan va'dam bilan har kuni ertalab ketma deb aytadigan so'zimning qaysi biri ayolimga qilgan ishi uchun hujjat bo'ladi? Qilgan ishi uchun hujjat bo'ladi nima degani endi bu? Chiqib ketganligiga hujjat. Bismillah va salatu vasallam ala rasulillah va ba'd. O'zi aslida Alloh subhanahu va taolo buyurgan narsa shuki, er-xotin bo'lgandan keyin yaxshi yashash kerak. Va ashiruhunna bil ma'ruf. Alloh taolo aytadiki, ayollar bilan ma'ruf bilan yashanglar, ya'ni yaxshi muomala bilan yashash kerak. Agar o'rtada yashash bunchalik darajada davom etib surunkalik narsa, u er-xotin masalan 1da 2da bir-birini urushib qolishi mumkin, xafalashib qolishi mumkin. Bu har qanday ro'zg'orda ham bo'lib turadi masalan. Shayton aralaydi, nimadir bo'ladi, insonchilik, inson ayoli eridan xafa bo'ladi, eri xotindan xafa bo'ladi, bir-birini tushunib, kechirib ketaveradi. O'zimizda hali gap bor, er-xotin urushi dakaromalni qurishi deb. O'sha xuddi dakaromal qancha tez qurilsa, shuncha paytda yarashib ketaveradi, o'rtaga tushgan odamlar obro'siz bo'lib qolaveradi. Er-xotin bir-birini tushunib yarashib ketaveradi. Mana shunday yaxshi yashashga buyurgan Alloh taolo o'zi aslida. Agarda o'rtada mana shu kelishmovchilik bo'layotgan bo'lsa, ayolga panda nasihat berish kerak. Tushuntirish kerak ayolga, o'rtada farzandlar bor, oilamiz buzilmasin. Agar bo'lmasa, keyin o'sha ahlidan bir hakam olib kelib, ayol tomonidan, erkak tomonidan odamlar kelib, o'sha o'rtani isloq qilish kerak. Agar o'sha holatda agar ayolni yashayman degan niyati bo'lsa, erkakni yashayman degan niyati bo'lsa, Alloh taolo o'rtani isloq qiladi. Iyurida islohan yuvafiqillahu baynahuma. O'rtada hakam qilib olib kelinglar degan Alloh taolo. Agar ikki tomon ham islohni niyatida bo'lsa, shu ayol shu erni er qilib yashayman degan niyati bo'lsa, agar Alloh tavfiq beradi, bir o'z qalbini ochadi. Agar niyati buzuq bo'lsa, uni iloji yo'q keyin. Agar niyati bo'lsa, o'zi asli shu erkak bilan yashash niyati bo'lmasa, bu ayolni boshqa niyati bo'lsa, bu erdan ketish o'sha niyatini qilgan bo'lsa, endi uni iloji yo'q uni. U baribir ketadi, iloji yo'q bo'lgandan keyin. Siz uchun xayrlisi shudur. Shuning uchun o'sha shariatda bor bo'lgan narsalarni qiling. Birinchisi, panda nasihat qiling. Ikkinchisi, o'rtada hakam olib kelib tushuntirishga harakat qiling. Keyin oxirgisi, uni hajr qilib, masalan, to'shagini boshqa qilib qo'yish mumkin, gaplashmay qo'yish mumkin. To'rtinchi holatda urush mumkin, masalan, u ham og'ritmaydigan tarzda. O'zingiz siz urmasizdan, gapirishingizdan ketib qolyapti, ursangiz ertakunda ketib qoladi u. Shuning uchun tushuntirish bilan bo'ladi. Ota-onasi, akalari bordir, gap o'tayotgan odamlar bordir. O'shlarni olib kelib tushuntiring. Oila buzilib ketsa, bu ayol kishiga qiyin bo'lishini ahamiyatini tushuntirish kerak. Ayollar kalta o'ylaydi, erkaklar ham kalta o'ylaydi hozirgi zamonda, lekin ayollar undan ham kaltaroq o'ylaydi. Juda tez ketib qolish, ya'ni Alloh subhanahu va taolo o'zi taloq ishini erkakni qo'lga bergani ham Allohni alimun xabir bo'lganligini ko'rsatadi. Alloh o'zi yaratgan nimalarni, odamlarni Alloh yaxshi biladi. Erkak nimaga qodir, ayol nimaga qodir? Agar ayollarning qo'liga taloqni berganda birorta erkak o'zi nikohda qolmasdi. Bir ozroq g'azablanishdi, nimasdi, birdan ishini hal qilib beradi ayollar. Lekin erkak kishi bunaqa narsada Allohning bir nimasi bilan, hikmati bilan erkak kishi bosiq bo'ladi. Uncha-munchaga javob taloqini beravermaydi. Xotimga tushuntirish kerak xullas. Bu 4 ta balasi, nechta balasi bor dedi hozir. Bola bilan birga bunaqa qilib turib, ha deganda ma deb ketib qolaversa, oxir jonga tekkandan keyin inson nima qiladi? Bir kun emas, bir kun ajraladi. Ajralgandan keyin ko'zi ochiladi. Ya'ni ana shunda shayton o'rtadan chiqib ketadi. Hozir shayton o'rtada rosa ish qiladi bunaqa holatda. Ayolni kalta fahmligidan, oqibatni kalta o'ylashligidan shayton foydalanadi. Ketib, "Meni qara" deydi, "Mana shu qising yaxshi jazolanyapti, u bo'lyapti, bu bo'lyapti", qiziqtirib. Keyin bu ayol oxir taloqini olganda shayton chiqib ketgandan keyin ko'zi ochiladi uni. Keyin kech bo'lgan bo'ladi o'zi. Shuning uchun ham bunday paytda atrofdagi odamlar, aqlli odamlar bunga aralashish kerak.
oilada kelishmovchilik bu uzoq vaqtdan beri davom etib kelgan narsa bo'lsa, aralashish kerak, nasihat berish kerak, ayolga tushuntirish kerak. U tomondan bu tomondan hakam kelib turib, qarasin, qani bularni hayoti o'zi yashashida xayr bormi yoki balkim ajralishi xayrlidir. Buni ham bilib bo'lmaydi, o'sha holatni bilgandan keyin odam bir tomonga yechim beradi. O'shanday holatda shu hakamlar bir narsaga kelishsa, ana shu narsa Alloh taoloning o'zini tavfiqi bo'ladi. Agar odamda yashayman degan yerda bir tushuncha bo'lsa, ayolda ham yashayman degan tushuncha bo'lsa, Alloh taolo albatta bularni bir to'g'rilikka muvaffaq qiladi. Alloh taolo aytayapti, men qarang, "In yurida islahan yuwaffiqillahu baynahuma." Agar islohni xohlasa er-xotin, Alloh ular o'rtasini muvofiqlashtiradi. Agar islohni xohlamasa er yoki xotin islohni xohlamasa, uni iloji yo'q, u oila bir kimas bir kun buziladi, yaxshilik bilan yashayotgan oila bo'lmaydi. Buni orqasida farzandlarga katta ta'siri bor. Er-xotin hadib urushursa, farzandlar betarbiya bo'lib qoladi. Shuning uchun ham er-xotin ko'zini ochish kerak, buncha farzandli bo'lgandan keyin bolalarni oldida bunaqa gap bo'laversa, hadib ketib qolaversa, otani ham hurmati bo'lmaydi, qadri bo'lmaydi. Keyin u bolalar otaga oq bo'ladigan bola bo'lib qolishi mumkin. Mana shu narsalarda hammasiga ayol sababchi bo'lib qoladi. Vallohu a'lam.